Puk. Bu yoqda spinnik. Totgani yo'q uni. Endi totadi. Hozir hozircha mana yangi keldik. Hozircha narsani guvohi bo'ldim. Ularni ham ko'rsataman hozir. Hozir shu yaxshi totayotgandi. Totmay qoldi. Bitta spinli hali endi urayotgandi. Mana poplok totyapti. Birinchi totish boshlandi. Yaxshi uryapti, yo karas yo mayda baliqchani sekin olib ketyapti. Mana ko'ryapsizlar, ana ko'ryapsizlar, mana. Juda katta baliqda. Katta ilga uryapti. Hozir Xudo xolasa bittasini uramiz. Ushlaymiz, Xudo xolasa. Hozir ne turib tursin sizlar, ana totib bo'ldi. Endi ketaman desam totyapti bu qanaqa. Bitta ushlaganmiz katta baliqni. Hozir ushlaymiz. Xudo xolasa uni puk. Yaxshi totyapti hozircha. Hozir to'xtatib turamiz endi. Xudo xolasa bittasi ushlaymiz, bitta kattasini. Moshina ko'p ekan. Moshina вообще ko'p ekan aka. Sizlardan bitta like xolos. Hozir mana 21 dekabr 2025 yil. Yaxshi yaxshi totayotgandi spinnini ham. Spinnini hali вообще totgani yo'q. Mana katta dim. Katta dimda o'tiribmiz. Spinnik. Sizlarga bitta voqeani ko'rsataman. Oy.